Котёл larni 2 hafta mobaynida скидка ga beramiz. Assalomu alaykum. E'tiboringlarda Kolon degan котёл. Bu котёл ni ichini ochib qo'yganmiz, ya'ni ustakalar, ya'ni котёл ga tushunadigan xodimlar bemalol ichini ochib tekshirib olishi mumkin deb. Uncha muncha котёл larga solishtirganmiz. Oddiy котёл larga qaraganda bir 10 ta ustunligi bor. Ustunligi qayerda? Mana bu miyasiga комнатный датчик ulasa bo'ladi. Bu birinchi ustunligi. Ikkinchi ustunligi полный медный трубка da. Uchinchisi расширительный баки. Chunki mana bu olov yonadi, o'ralgan. Bu o'ralganligiga ichida buniki kamerasi bo'ladi. Kamerasi qurib ketadi, yoriladi. O'shaning uchun izolyatsiya qilingan, bu yoqda ham izolyatsiya qilingan. Ventilyatori Soxon, отстойники bor. Nasoslari, циркуляционный nasosi Shinho. Ya'ni hammasi o'zini Xitoyniki, to'g'ri, lekin bular hammasi sinalgan mahsulot va eng ko'p sotayotganimiz. 16 kilovatligi 305 dollar komplekti bilan birga. 24 kilovatligi 370 dollar komplekti bilan birga. Ulgurib qolamiz. 2 hafta mobaynida bu aksiyani davom etadi. 2 hafta mobaynida albatta murojaat qiling. O'zimizga yetkazib ham beramiz. Sog' bo'linglar.